Biz bugün YouTube'da pul işləş haqqıda aynan mənim kanalım, yəni Pakapak kanalı asosuda gəpləşəmiz. Çünki bu Pakapak kanalımızda 100 min prosmotr yıqqan videolar ham bor, 300 min prosmotr yıqqanları ham bor, hatto ki 3 milyon prosmotr yıqqanı ham bor. Və aynan bu videolar qancha pul olib kelganini sizlərə göstərəman. Salom, salom Pakapak. Sizlər bilan yana Umid Gafurov, har ehtimolga qarshi ismimni yozib qo'yaman, chunki bugun meni ko'rmaysiz, balki ovozimni eshitasiz hamda ekranda ma'lumotlarni ko'rib borasiz. Yuzimni ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana smaylik chizamiz va videomizni boshlaymiz. Demak, bilamizki, YouTube ijtimoiy tarmog'i bor. Bu videoni aynan shu ijtimoiy tarmoqda tomosha qilyapsiz va bu ijtimoiy tarmoq o'z foydalanuvchilariga pul beradi. Ya'ni qaysi foydalanuvchilarga? Sizlarga emas, sizlar hozircha tomoshabinsizlar, balki orangizda blogerlar ham bor. Menga o'xshagan shu YouTube'da qanaqadir videolar joylaydigan foydalanuvchilarga. Xo'sh, qanday qilib pul to'laydi? Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu videomizda ham, boshqa videolarda ham qanaqadir reklamalar chiqadi. Reklamalar turlari har xil va bu reklamalar odatda mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi, aytaylik. Videoning o'rtasida chiqadi. Yoki videoning boshida chiqishi mumkin. Hammasi har xil. Va mana shu reklamani bosgan odam uchun, mana shu reklamani tomosha qilgan emas, bosgan odam uchun YouTube sizga, ya'ni shu kanalning egasiga qanaqadir shu reklamadan tushgan daromaddan foiz to'laydi. Demak, 100% emas, qanaqadir aytaylik 50% yoki undan kam bo'lishi mumkin, odatda 50%. Xullas, siz mana shu reklamalarni ko'rsatganingiz uchun videongizda pul ishlaysiz. Va ko'pchilik o'ylashi mumkinki, 1000 ta prosmotr bu tenglik 1 dollar degan bir qanaqadir mishmishlar bor, shunga ishonishadi. Lekin bu haqiqatga yaqin emas. Demak, mana kanaldagi barcha videolar ko'rinib turibdiki, monetizatsiya yo'qilgan hammasida mana 10-10-10-10 turibdi. Bu degani ushbu videolardan men daromad topyapman. Va endi to'g'ri oxirgi videolarimizda uncha ko'p prosmotr emas, shuning uchun mana bu yerda views qilamizda eng ko'p prosmotrli videolardan boshlaymiz. Va bu yerda 3 million prosmotr yiqqan video bor, 300 ming prosmotr yiqqani bor va mana 200 va hokazo. Keling, aytaylik, mana 100 ming prosmotr yiqqan videoga e'tibor qaratamiz. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu yerda qizil ikonka bor. Bu videomizda ko'rinib turibdiki, monetizatsiyasi yo'qilmagan, chunki bu yerda qaysidir avtorning musiqasini ishlatganmiz va mana avtorning nomlari chiqadi. Demak, aynan ozginagina vaqt ichida ushbu musiqani ishlatganimiz uchun monetizatsiya yo'qilmagan. Shuning uchun mana 102 ming prosmotr yiqqan videoga kiramiz. Demak, 102 ming prosmotr yiqilgan. Qani qancha pul ishlatganmiz? Analyticsga kiramiz, analitikasi videoni. Va mana 100 ming prosmotr uchun 42 dollar ishlabman ana shu videodan. Mana revenue 42 dollar. Mana sizga ko'rinyaptimi? 100 ming prosmotrdan 42 dollar ishlaganman. Nega buncha kam deyishingiz mumkin. Ko'pchilik 100 ming prosmotrdan ko'proq pul ishlash kerak deb o'ylashi mumkin. Bularning barchasi nimaga bog'liq? Geografiyaga bog'liq. Demak, geografiya deganda nima nazarda tutilyapti? Qaysi davlatlar sizning videongizni tomosha qilyapti? Demak, ushbu videoni 45% o'zbekistonliklar O'zbekistondan turib tomosha qilgan va 26% Rossiyadan tomosha qilgan. Va nega bu muhim? Chunki davlatingizga qarab shu reklama narxi belgilanadi. Demak, agar meni ko'proq Rossiyadan tomosha qilsalar, men ko'proq pul ishlardim, chunki u yerda reklamaning narxi qimmatroq. Va men asosan o'zbekistonliklar tomosha qilgani uchun shu shunchaki 42 dollar ishlab topibman ushbu videomizdan. Va holanki ushbu videoni olish uchun men xarajatim undan ham ko'proq. Video
montajga pul berishim kerak, operatorga pul berishim kerak, texnika olishim kerak, svet olishim kerak va hokazo hokazo. Keling, boshqa videoni tomosha qilamiz. Aytaylik, mana keyingisi 4000 prosmotr. 4000 prosmotr uchun qani qancha pul ishlatdim? $50. Ko'ryapsizmi? $50. Sargina ko'proq. Bu endi 4000 bo'lgani uchun emas, balki bu yerda auditoriya salgina boshqacha bo'lgani uchun. Demak, mana ko'rinib turibdiki, bu yerda Rossiya ko'proq ko'rgan, 40% Rossiyadan, O'zbekistondan shu 40% ga yaqinroq. Rossiyadan ko'proq odam tomosha qilgani uchun ham men ko'proq pul ishlashga muvaffaqiyat bo'lganman. Keling, mana 200 ming prosmotr bo'lgan videoni ko'ramiz. Bu demak, mana bu Xiaomi haqidagi videolar. Umuman olganda Xiaomi haqida olinsa ko'p tomosha qilinadi. Va mana 200 ming prosmotr uchun $80 topganman. Bu yerda audiensga kirsak, mana bu yerda ham O'zbekiston ko'proq ko'rgan va ikkinchi o'rinda Rossiya turibdi va hokazo. Keyingilari mana Qozog'iston, Qirg'iziston, hokazo, hokazolar. Va o'rtacha siz hisoblashingiz mumkin $40 yoki $35 topishimiz mumkin bitta 100 minglik prosmotrdan. Lekin shunda ham agar boshqa davlatlar ko'rsa, bizning O'zbekistonda olinayotgan videolarni boshqa davlatlar ko'rsa, agar masalan shu videomizni 100% amerikaliklar ko'rsa, daromadi balki bir necha $100 bo'lishi mumkin edi. Chunki Amerika bozorida reklama narxi qimmat va O'zbekistonda reklama narxi arzon, chunki ko'pchilik kompaniyalar YouTube'da reklama joylashtirmaydi. Keling, mana endi 300 ming prosmotr bo'lgan videoga kiramiz. Chunki baribir hammasini sizga ko'rsatishim kerak. Analitikasiga kirsak, mana $124 pul ishlabman. Lekin shu ham men bu videoga sarflaydigan pullarimdan kamroq. Bunda mana 54% Rossiya ko'rgan va 21% O'zbekiston, undan keyin Qozog'iston va hokazo hokazo. Va mana bizning rekord videomiz 3 millionta prosmotr yig'ilgan. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu videomizda qancha pul topganman? Nima deb o'ylaysiz? Aytingchi. Qani izohlarda qoldiring. Nechi $100? O'zim aytib qo'ydim, nechi $100 deb. Baribir yozing. $200 mi? $300 mi? $500 mi? $600 mi? $700 mi? $800 mi? Xullas yozing. Va uzoq cho'zib o'tirmaymiz. Samsung Galaxy Fold haqidagi bizning video, mana O'zbekistonda yagona 3 million prosmotr yiqqan. 3 million prosmotr. Va 3 million prosmotr uchun men $1000 mana pul ishlaganman. Va bu kanalimizdagi rekordsmen. Umuman olganda bu video 3 million prosmotr yig'ishi meni xayolimga ham kelmadi. Mana 3 milliondan ko'proq, hattoki va ushbu videomizdan keyin bizga 15 ming odam qo'shilgan. 15800 odam qo'shilgan. Umuman olganda juda ham yaxshi ko'rsatkich. Va videomiz o'zbek tilida bo'lganiga qaramasdan, hozir juda ham qiziqarli ma'lumotni sizga ko'rsataman. 14% odam Hindistondan tomosha qilgan, 10% Rossiyadan, 5% Bangladesh, 5% Pokiston va O'zbekistondan faqatgina 4.6% odam tomosha qilgan. Shuning uchun ham bu video shu ko'p pul olib kelgan. Demak, Indiyada yoki Rossiyada reklama narxi qimmat bo'lgani uchun hamda mana Bangladesh, Pokistonda reklama narxi qimmat bo'lgani uchun men mana shu $1000 ishlaganman. Nega bu videoni pokistonliklar yoki hindistonliklar ko'rgan deyishingiz mumkin? Chunki bu video birdaniga trendlarga chiqqan. Bu videoni menimcha YouTube'ning o'zi algoritmlari bexosdan yoki bilib turib, xullas hindistonliklar bunga qiziqish uyg'otgani uchun, aynan mana shu gadjetga qiziqish uyg'otgani uchun ularga ko'rsata boshlagan. Vaholanki ular o'zbek tilini tushunmaydi,
Agar bu videomuzni tomosha qilsangiz, kommentariylarni o'qisangiz, u yerda asosan inglizcha yoki hindcha kommentariylar qoldirilgan va sal shuni kulgili o'z videomiz to'liq o'zbek tilida olingandi. Lekin baribir mana ko'rinib turibdiki, 3 million prosmotrdan mana anchagina daromad topganman, $1000. Va keyingi videolarimda xususki bu natijalarga erisha olmaganman. Xullas, men nima demoqchiman? Agar sizda 100 ming prosmotr bo'lsa va uni faqat 100% o'zbekistonliklar ko'rsa, sizning daromadingiz juda ham past bo'ladi, balki $20, balki $15 bo'lishi mumkin. Agar shu videongizni 100% ruslar ko'rsa, demak, sizning daromadingiz salgina ko'proq bo'lishi mumkin, balki $100 bo'lishi mumkin. Agar 100% amerikaliklar ko'rsa, daromadingiz bir necha $100 oshishi mumkin. Shuning uchun Amerikadagi youtuberlar juda ham ko'p pul topadi. Solishtirish uchun keling mana MKBHD kanaliga kiramiz. U ham gadjetlar haqida juda ham sifatli, zo'r videolar oladi. Marcus Brownlee juda ham uzoq vaqt davomida oladi va mana biror bir videosiga kiramiz. Mana hozir reklama chiqdi. Amerikalik blogerning kanaliga kirdim. Va to'g'risi eng ko'p foyda olib keladigan reklama ham aynan mana shu boshda chiqadigan reklama, chunki uni ko'rish kerak, tomosha qilish kerak va keyingina skip, ya'ni propustitni boshingiz mumkin. 2 million prosmotr yiqqan videosi. MKBHD. Zo'r, sifati ajoyib va mana 2.5 million prosmotr yiqqan. 2.5 million prosmotr uchun men aminmanki, u men 3 million prosmotr yiqqan videomdan ko'proq pul topgan, ya'ni $1000 ko'proq pul topgan, chunki buning auditoriyasi butun dunyo bo'ylab, asosan amerikaliklar tomosha qiladi. Xullas, reklama narxi qimmat bo'lgan davlatlar tomosha qiladi. Mening esa kanalimni o'zbekistonliklar tomosha qiladi. Endi men hozir buni yomon demoqchi emasman, shunchaki bu fakt va o'zbekistonliklar tomosha qilgani uchun ham men YouTube kanalimdan demak juda ham ko'p pul topmayman. Jami qancha pul topganimni bilmoqchi bo'lsangiz, mana hozir analitikaga kiramiz. Demak, mana shu hafta davomida $36 pul topgan ekanman. Mana oxirgi 28 kun ichida $147 va lifetime qilsak, demak butun hayoti davomida kanal $2242 pul olib kelibdi. Bu 2018 yildan boshlab 2020 yil oktyabr oyigacha 2018 yilning oxirida edi. Shuning uchun 2019 desam bo'ladi. 1.5 yil vaqt yoki 2 yilga yaqin vaqt ichida $2000 pul topibman. Deyarli 1 yilga $1000 pul. Juda ham ko'p ko'rinishi mumkin siz uchun, lekin to'g'risini aytsam, bu $2000dan ko'proq pul sarflaganman, chunki birinchidan videolarimni o'zim emas, operator oladi, uni montaj qiladi. Akmal aka, bilasizlar, ko'rgandirsizlar. Va ushbu montaj uchun, ushbu operatorlik ishlari uchun men pul to'lashim kerak. Va shunda savol tug'iladiki, sizga unda nima uchun kerak bu kanal? Nima qilasiz o'zingizni pullaringizni sarflab? Chunki qiziqarli kontent qilish kerak. Menga bu soha yoqadi. Albatta, bu sohaning kelajagi bor va kelajakda bu kanal ko'proq prosmotrlar, ko'proq obunachilar yig'sa agar, biz ko'proq daromad ham topishimiz mumkin, lekin baribir bizning daromadimiz bizning xarajatlarimizdan ortmaydi. Chunki sifatli kontent qilish uchun ko'proq pul sarflashga to'g'ri keladi, yaxshiroq kameralarni olishga to'g'ri keladi. Ba'zida biz albatta vaqtimiz yetmaydi, har hafta video va'da berganmiz, ba'zida vaqtimiz yetmay qoladi, lekin shunga qaramasdan har hafta video chiqarishga harakat qilaman. Keyingi haftamizda ushbu planshet, umuman olganda Samsung ekosistemasi haqida gaplashamiz, chunki hozir men
sizga aytib qo'yaman, mana Samsung'ni ishlatyapman. Va sizga ushbu ekosistemada o'zimni qanday his etishim haqida aytib bermoqchiman. Bu albatta keyingi videolarda bo'ladi. Shu bilan bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga yoqqan bo'lsa, mana yurakchani rasmini chizaman. Iltimos, like bosing. İzohlarda mana pastda o'z fikrlaringizni, savollaringizni qoldirishingiz mumkin. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, pastda bizning subscribe tugmachamiz yoki obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachamiz bor. Iltimos, ularni bosing, obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani ham boshingiz mumkin, chunki shunda bizning videolarimizni o'tkazib yubormay tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Ko'p gapirdim. Lekin sizga qiziq bo'ldi degan umiddaman. Siz bilan Umid Gafurov edi. Ko'rishguncha xayr. Paka-paka.